Assalomu alaykum, hurmatli Uzbekistan Airways yo'lovchilari. Audioxabarlar ruknining navbatdagi sonini yo'lovchilar tomonidan berilayotgan savollardan biriga bag'ishlaymiz. So'nggi kunlarda O'zbekiston va Rossiya o'rtasidagi aviaqatnovlar to'xtatiladimi kabi savollar ko'plab kelib tushyapti. Uzbekistan Airways matbuot xizmati O'zbekiston va Rossiya shaharlari o'rtasida amalga oshirilayotgan aviaqatnovlar jadvalga muvofiq uzilishlarsiz amalga oshirilishini va xavotirga o'rin yo'qligini ma'lum qiladi. Shuningdek, aviachiptalar bilan bog'liq firibgarlik holatlarining oldini olish uchun aviakompaniya matbuot xizmati yo'lovchilarga aviachiptalarni rasmiy 3w.uzairways.com saytidan 3% chegirma bilan xarid qilishlari mumkinligini eslatadi. Kuningiz xayrli o'tsin, omon bo'ling.